Eng kattasidan bitta yog'siz edi. Yog'siz, yog'sizligiga javob, katta kichkina farqi yo'q. Xohlang kattasini, xohlang kichkinasini. Mana shu katta-yu. Mana. 100 000. Yog'siz pishkatan bor. Bittasi 2 kilo chiqadimi buni? 2 kilo 800gacha chiqadi. 1 kilo 200dan 2 kilo 800. Bu nechi pul ekan mana kattalar? Qarang, bu kattalar 50 000 deyapman, 48 qilib beraman. Чисто yog'siz sizlar. 3 kilo, 2,5 kilo, 2 kilodan ziyod, 1 kilodan 2 kilo, 2,5 kilogacha bor. Manasi bor, mana bu 1,5 kilogacha 1 kilo 200 300, bu ham чисто yog'siz. Buni 45 deyapman, 43 qilib beraman. Qayerda balig'i bu? Suv omborni orqasidan kelyapti. Qayerdan beray? Aylanib kelaman. Yo'q ekan, qo'yib qo'ydim, alam qilsin. Ha, baliq qancha? 45 43 qilib beraman. Va yog'siz 1 kilo 1 kilo 200gacha kilo 100% olasiz yog'siz.